tezkor, tezkor er bo xabar germaniya afg'onistondagilarni toshkent orqali evakuatsiya qilish jarayoni qadrli tomoshabin bizdan uzoqlashmang tezkor xabarlarni ertaroq bizning kanalda boxabar bo'lish uchun kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmang reyslarda germaniya diplomatik missiyalarining afg'onistonlik texnik xodimlari va boshqa yevropaliklar ham bor o'zbekiston tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha ular germaniyaga olib ketilishigacha aeroport tranzit hududida bo'lishadi germaniya qurolli kuchlarining ikkita a 400 m rusumli harbiy transport samolyoti afg'oniston poytaxti Qobul shahridan toshkentga 400 nafardan ortiq odamni evakuatsiya qildi bu haqda germaniya mudofaa vazirligi twitterda ma'lum qilgan toshkent va qobul o'rtasidagi havo ko'prigi qobulda xavfsizlik holati bunga imkon bergunga qadar evakuatsiyaning jadal davom etishini ta'minlaydi deyiladi germaniyaning o'zbekistondagi elchixonasi xabarida qobuldan evakuatsiya qilinayotganlar uchun o'zbekiston alohida terminal ajratdi toshkentning 3 xalqaro aeroporti nomorim muddatga yopilgan germaniya bu odamlarni toshkentdan yo'lovchi reyslar orqali olib ketadi o'zbekiston tashqi ishlar vazirligining rasmiy vakili axborotiga ko'ra evakuatsiya qilinayotganlarning barchasi germaniyaga ketgunga qadar aeroport tranzit hududida bo'ladi ya'ni ular shaharga kiritilmaydi germaniya talibanlar afg'onistonda hokimiyatga kelishi munosabati bilan havo ostida qolganlar minglab odamlar evakuatsiya qilinishini rejalashtirgan